ana bu qog'ozda bu ham qog'oz ikkalasini jinsi bir faqat bittasini qiymati bor ikkinchisini qiymati yo'q bu bilan ilmga yo inson o'ziga investitsiya qilsa bo'ladi qorin to'yg'izsa bo'ladi bu bilan kam funksiyani bajaradi bu narsa bu qilgan ishni bu qila oladi lekin bu qilgan ishni bu qila olmaydi agar mana shu ikkita qog'ozni g'ijimlasak g'ijimlasak buni qiymati tushadimi buni qiymati zarracha tushmaydi agar do'konga olib borsangiz olishadi buni esa borgan sari qiymati tushib boradi ishlatish doirangiz torayib boradi agar buni ustiga yozadigan bo'lsangiz va buni ustiga chizadigan bo'lsangiz chizilgan shu o'n ming so'mni ham do'konchilar olishadi lekin mana bu narsani nimaga ishlataman -e deb turib o'ylab qaraysizda agar bu narsa yerda yotadigan bo'lsa ikkalasi ham aqli bor odam boyagi qog'ozni olib axlat chelakka tashlaydi aqli bor odam agar o'n mingtalikni ko'rib qolsa kim tushirib qo'ygan bo'lsa orqasida yetkazadi aka sizda tushib qoldi deb juda bo'lmasa kerakli joyga ehson qiladi juda egasi topilmasa bir yil o'zida saqlab keyin yaxshi ishlarga sarflaydi ya'ni doim bu joyini topgan uni joyi esa axlatxonada xuddi shu misol bilan jamiyatda o'zi ikki xil kadr shakllanadi birinchi qiymati bor o'zini qiymat hosil qilgan ikkinchisi qiymatsiz kadrlar bizni jamiyatimiz qiymatsiz kadrlardan o'zi asrasin bu yerda bir majoziy ikkita ma'no bor agar hayot sizni g'ijimlaydigan bo'lsa lekin siz o'zingizni qiymatingiz shakllantirgan bo'lsangiz agar ustingizdan kimlardir yozadigan bo'lsa ishdan ketsangiz lekin vaqtlar o'tib baribir o'z o'rningizni topasiz ekan